Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdimov Jomboy tumanida bo'lib, tumanda olib borilayotgan qurilish obodonlashtirish ishlarining holati bilan tanishdi. Dastavval viloyat hokimi hamda mas'ullar tumandagi Samarqand mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Samarqand davlat universiteti tarkibidagi agrobiya texnologiyalar va oziq-ovqat xavfsizligi instituti uchun qurilayotgan binolarning barpo etilishini ko'zdan kechirishdi. Mazkur institut zamonaviy ilm-fan yutuqlari, xususan ilg'or biotexnologik yutuqlarni ta'lim tizimida keng va samarali joriy etish orqali zamonaviy agrar ta'lim tizimini shakllantirish va yangi avlod agro mutaxassislarini tayyorlashni o'z oldiga maqsad qilgan. Oliygoh uchun o'quv xonalari, zamonaviy laboratoriyalarning barpo etish ishlari boshlab yuborilgan. Viloyat rahbari qurilish ishlarini sifatli olib borish zarurligini, ta'limni amaliyot bilan uyg'un olib borilishi kerakligini alohida qayd etib o'tdi. Shu maqsadda tuman hokimligi oliygoh talabalarining agro mashg'ulotlarini olib borishlari uchun yer ajratishi, o'qituvchi hamda talabalar ana shu yerda tajribalarini olib borilishi zarurligi bildirib o'tildi. Samarqand davlat universiteti rektori Rustam Xolmurodovning so'zlariga ko'ra, mazkur yangi barpo etilayotgan binolarda zamonaviy laboratoriyalar o'rin oladi va unda amaliyotlar xalqaro hamkorlik doirasida Italiya, AQSh, Janubiy Koreya, Turkiya, Isroil, Rossiya kabi xalqaro agrar tadqiqot markazlari bilan hamkorlikda ish olib borilishi belgilangan. Viloyat rahbari qurilish ishlari bilan tanishish asnosida institutga kirish qismidagi ko'chada binolarning tartibsiz qurilganini tanqid qildi. Gap shundaki, ko'chma savdo deb auksiondan yutib olingan joylarga ko'chma qurilmalar o'rnatilishi kerak bo'lsa-da, lekin tashabbuskorlar kapital qurilish ishlarini olib borishgan. Bu ham yetmaganidek, yoshlar mehnat guzari deya nomlangan mana bu binoda yoshlar guzari faoliyatiga bog'liq bo'lmagan holda ish olib borilayotganligi ham aniqlandi. Ushbu holatlar yuzasidan viloyat arxitektura qurilish nazorati inspeksiyasi hamda tuman hokimligi kadastr va tegishli tashkilotlar o'rganish ishlarini olib borishlari borasida ko'rsatmalar berildi. Shundan so'ng mas'ullar avtobusda tumandagi bir qator ko'chalarni ko'zdan kechirishdi. Yo'llarni ta'mirlash, piyodalar yo'laklarini tashkil etish, tozalik va obodonlashtirish ishlarini olib borish, yashil maydonlarni ko'paytirish, daraxt ekish kerakligi, katta yo'l yoqalaridagi savdo va umumiy ovqatlanish binolari hududini betonlashtirish, avtomobil to'xtash joylarini tashkil etish bo'yicha ham mas'ullarga vazifalar belgilab berildi. Viloyat hokimi Jomboyga tashrifi chog'ida yangi barpo etilayotgan sanoat korxonalarining qurilish ishlarini ko'zdan kechirdi. Erkinjon Turdimov bunday ishlab chiqarish quvvatlari viloyatimiz iqtisodiyoti uchun muhimligini, eng muhimi xalqimizga katta manfaat keltirilishini ta'kidlab, qurilish ishlarini yakunlab, ishlab chiqarish korxonalarini tez fursatlarda foydalanishga topshirish zarurligini alohida qayd etib o'tdi.